Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayxavsni kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Mirzo Ulug'bek tumani Oltintepada joylashgan 208 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Ikkita o'rinli imorat, umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr, to'rtta xonada tashkil topgan. Bu joyda mana darvozaxona va hovlini ko'rinishi. Bu joyda basen, yozgi kuxna, hojatxona va kladovka joylashgan. Mana hovlidan imorat ko'rinishi. Basenning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 3,5 metr tashkil qiladi. Chuqurligi 1 metr 65 santimetr. Yani ko'rinishi va navesi tegida tapcha uchun mo'ljallangan joy. Bu joyda 2-2 joy kladovka uchun qoldirilgan. Va hovlida joylashgan hojatxona. Bu joyda katelni joylashgan, ikkita duv konturni katel turibdi, alohida bo'llari bilan. Bu joyda oshxona joylashgan, kuxna salovi. Razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda zal joylashgan, uzunasiga 7 metr va eniga 5 metr. Bu joyda birinchi qavat uchun yuvinish xonasi. Endi bu uyni ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Uy ikkinchi qavatida 3ta spalniya komnata joylashgan. Xonalarning joylashish tartibi ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, umumiy yuvinish xonasi va bolalar uchun ikkita xona ajratilgan. Bu yotoqxonani ichida alohida yuvinish xonasi va garderob uchun mo'ljallangan joy bor. Joyda ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Oshxonada sanuzellarning ichida
holda ve koridorda tüplü pollar o'tkazilgan. U joyda bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Razmeri uzunligiga 4 metr va eniga 3 metr. Bu joyda yana bitta kattaroq yotoqxona bor. Bu xonaning razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Demek ikinci kavatta 3'te yotoqxona ve 2'te sanuzil bo'ldi. Birinci kavatta zal, o sanuzil, hovlida basen, yozgi kuxnya ve sanuzil. Demek bu joy Mirzo-Ulug'bek tumani, Tsiolkovskiyda joylashgan, 208 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr. İkide uru villi uy. Narxini opisaniga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol 99 li 856 780 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.